Oliyjanob va sodda bo'ladi musulmon odam. Beodob go'l bo'lmaydi lekin. Oliyjanob bu degani madaniyatlik, farosatlik, mehribon, saxiy, oliyjanoblik endi shular. O'zini to'g'risida turgan odamni o'zidan yuqoriga qo'yib muomala qiladi musulmon odam. Siz men bilan gaplashyapsizmi? Meni o'zingizdan yuqoriga qo'ying. Men siz bilan gaplashyapmanmi? Men sizni o'zingizdan yuqoriga qo'yay. O'tirgan joyimizda endi o'sha joyda bir-birimizga bo'lgan hurmatni tasavvur qilinglar. Men sizni o'zimdan balandga qo'yib muomala qilyapman, siz meni o'zingizdan balandga qo'yib muomala qilyapsiz. O'sha joydagi xursandchilikni ko'ring, tasavvur qilib ko'ring. Hozir ko'p holatda nabarot. Men sizni pastga qo'yib gaplashaman, siz meni pastga qo'yib gaplashasiz, qarabsiz ikkovi joyda xursandchilik bo'lmaydi. Yaxshilik bo'lmaydi hech qachon. Xo'p, musulmon shunday bo'lish kerak. Keyin musulmon odam sodda bo'ladi, bunisiga gap yo'q, lekin soddalik boshqa narsa, bizda go'l deydi. Go'l bo'lmasligi kerak musulmon odam. Ya'ni musulmon inson aldamaydi va aldanmaydi. Musulmon shundoq bo'lish kerak.